Hurmatli, mehribon, xalqparvar muhtaram prezidentimiz, sizdan iltimos qilamiz. Mana pandemiya O'zbekiston iqtisodini chetlab o'tmadi. Ana shuni inobatga olib, bizning oddiygina, tinchgina xalqimiz o'zi uchun mablag' tashkil qilib, mana shu gaz quvurlarini tortishga muyassar bo'ldi. Lekin yuqorida o'tirgan mutasaddilar kelib ish boshida turib, mana biza tashkil qilgan mana shu ishlarimizni inobatga olmasdan 6 oydan beri tabiiy gazdan bizning hududimiz uzilib qolgan. 2020-yil 12-noyabr hamda 2020-yil 16-noyabr kunlar viloyat gaz rahbari Abdiyevga murojaat qildik. Loyihani mablag'ini 300 million degan edilar. 300 million pulni mahalla raisi boshchiligida olib bordik. Lekin 2 marta borgan bo'lsak ham bu rahbar bizni umuman qabul qilmadi. Umuman u odamni o'zi borligini ko'rganimiz yo'q. Faqatgina qayerga borsak, qayerga kelsak, ana viloyat gaz injeneri Bahromov Yunus kelib, yaxshi va'dalarni berib, mahallamizda yig'ilish qilib, aholilar isisa, ana shu 300 million mablag'ni to'lasangizlar, proyektni tayyorlab, gazlaringizni yoqib beraman degan va'dani berdi. Biza ammo bu narsa ham mana 12 fevralda 2021-yil viloyat hokimligidan Abbos G'aybullayev, Bahromov Yunuslar kelib, mahallamizda yig'ilish qilib, xalqni noroziligiga qaramasdan gazni ulab bermaymiz degan xulosaga keldi. Faqat iltimos qilamiz. Bu yerda mana 2,5 mingdan oshiq aholi yashab, mana shu aholimizni 405 million mablag'i yotibdi. 405 million mablag' agar mabodo davlat tomonidan bo'lganda edi, qachonlar bu yerda kelib tekshirishlar olib borilar edi. Lekin qancha ishlar bo'lar edi. Lekin bu yerda xalqni mablag'ini bironta mutasaddi tashkilot rahbarlari o'ylamayapti. Bu yerda norozichilik holatlari kelib chiqyapti. Yoshlarimiz o'rtasida muammolar kelib chiqyapti. Kimdir qish vaqtlari qattiq keldi. Biza qancha iltimos qilib xat yozsak ham, xatimizga bir aniq javob kelgani yo'q hozirgacha. 32 marta xat yozib tashlagan bo'lsak, atiga 6 ta javob xati kelgan. Hammasi 2021-yil 5-fevral kuni hamda 2021-yil 19-fevral kuni shaxsan viloyat hokimi Zaripov bilan shaxsan o'zim borib uchrashganimda faqat iltimos xalqingizga borib tushuntiring, tinchlansin, men o'zim borib shu muammoni hal qilishga harakat qilaman degan va'dani bergan edilar. Lekin mana 2 oy bo'lyaptiki, 1 oydan o'tdi, 45 kun, 46 kun bo'lyapti. Mana shu nimadan holi natijamiz yo'q. Faqat hammasi quruq va'da bo'lyapti. Faqat iltimos qilamiz, mana shu yerda o'tirgan xalqimizni qiynalganligini, oddiygina xalqimiz faqatgina pilla qurti boqadi, dehqonchilik qiladi, paxta teradi. Oddiygina xalqimiz mana shu ishlar hisobidan mana shu mablag'ni jamg'arib, biz shu quvurlarni ulashtirib, xalqimizni bir xursand qilib beradilar degan umid bilan boshlagan edik. Lekin mana 6 oydirki, sarson sargardon bo'lib, idora yurimiz 29-dekabr 2020-yil hamma idoralarga bordik, 5 ta ayol kishi, hammasi archa bayram qildi, yig'lab bizlar xatimiz qo'limizda qaytib keldik. Faqatgina gaz idorasi Abdiyevga bergan xatimizga 8 tami 9 ta xat yubordik, 2 tagina javob yo'rgan. O'z boshimcha endi bir o'ylab ko'ringlar. Ilonni dumini bossangiz cho'qadi ilon. Lekin bu yerda oddiy xalqni aybi yo'q-ku. Oddiy xalq faqatgina yuqoridan buyruq bo'lsa bu ishlarni amalga oshirardi. Shu uchun biz talab qilamiz xalqimiz nomidan. Abdiyev o'z boshimcha degan xatiga javob berishlarini talab qilamiz. Nima uchun oddiygina xalqni o'tirgan mutasaddi rahbarlar faqatgina aldash bilan avora bo'ladi? Prezidentimiz aytayaptilar, xalqni rozi qilishimiz kerak. Xalq uchun albatta mahallabay ishni tashkil qilishimiz kerak degan fikrlarini bular inobatga olmaydimi bu mutasaddi rahbarlar? Iltimos qilamiz hammasidan. Bizni mana shu muammomizni amaliy yordam berishlariga albatta xalqimizni ishontiramiz. Bizning xalqimiz
10 yildan buyon gaz muammosi bo'yicha qiynalib kelayotgandi. 2020-yil rahmatli viloyatimiz hokimi Barnoyev O'ktam Isayevich boshchiligida 2020-yil 10-yanvarda Qarg'osh qishloq fuqarolar yig'ini kollejida sayyor qabul dasturi bo'lgandi. Shu qabul dasturiga biz 4 ta muammoni aytgandik. Shulardan biri gaz muammosi. Gazni buyruq berilgandiki, tuman rahbarlariga yangitdan loyiha asosida gazlashtirib beringlar deb. Tuman raygaz xodimi rahbari Muqimov Hamza tilxat yozib bergandiki, 2020-yil aprel oyida ushbu ishlarni olib boramiz va gazlashtirib beramiz deb. 20-yil iyul oyida viloyat Oblgaz rahbari Abdiyev O'ktam akaga biza texnik talabnoma uzatgandik. Texnik talabnoma kelmagandan keyin o'g'illari 2020-yil 10-avgustda kelib qishlog'imizni gazlarni ko'rdi, uy-joylarni ko'rdi, gazni muammolarini o'rganib chiqib, gazni qayerdan, qanday usulda loyihalashtirish, tortish kerakligini maslahat berib, quvurlarni qanday ulashlarini ko'rsatma berib ketdi. 2020-yil 16-sentyabrga kelib Oblgazdan Sharopov Fahriddin degan yigit keldi. O'shangacha biz ana erta loyihalar taq bo'lyapti, endi taq bo'ladi deb loyihani 10 kun ichida taqlab beraman deb ketgan Abdiyev Samar hali beri kelmagandan keyin 20-yilni 16-sentyabrga Sharopov Fahriddin kelib gazlarni ko'rib, quvurlarni ulash yo'llarini ko'rsatib berib ketdi. 19-sentyabr kuni tuman gaz rahbari Muqimov Hamza telefon qilib, qancha quvur ketadi, nima ketadi hisob-kitob qilib, telefon orqali mahallamiz raisiga telefon qilib aytdi. Xullas, hamma ishlar olib bo'lgandan keyin qishlog'imiz ahli birgalikda, hamjihatlikda, qishloq oqsoqollari, vakillar bilan birgalikda ko'chama-ko'cha hammaga tushuntirish ishlar olib borilib, qancha mablag' ketadi, qanchadan aholi soniga tushadi. Bu majburiy emas, faqat ixtiyoriy ravishda yig'im qilsak, ishlar tashkil bo'lib, gazni olib kelamiz degan maqsad bor edi. Kerakli mablag'lar yig'ildi. Yig'ilgandan keyin aholimiz bilan birgalikda tuman raygaz xodimlari hamjihatlikda 2020-yil 28-sentyabrdan boshlab ulanish ishlari, payvandlar ishlari olib borildi. Gaz loyihasini taxlab beramiz deb bizni ancha ovora qilishdi. Ish yakuniga yetdi. 28-chi, adashmasam, oktyabr kuni edi. Ish yakuniga yetdi. 1-noyabr kuni gazni yoqib beramiz degan viloyat hudud gaz rahbariyatlaridan ham, tuman raygazlaridan ham birontasidan najot yo'q. Orada bizni masofa, ya'ni harbiy qishloq fuqarolar yig'inidan keladigan gaz quvurimiz bor edi. Buni kesib, bu yoqdan yangisi ulaymiz deb kesib berishgan viloyat rahbarlari kestirdi-yu, hali beri imkoniyat yo'q ulashni. Bitta muammomiz shu ulangan, o'rtadan kesilgan gazimizni biz ulash niyatimiz yo'q. Yangi qilingan loyihadagi turbamizni, quvurlarimizni ulab, soz holatda hujjatlashtirib berishlarini faqatgina yurtboshimizdan boshqa hamma joyga murojaatlarni qilib chiqdik. Viloyat prokuraturasiga, tuman prokuraturasiga, hokimiyatga, viloyat hokimligiga, Oblgazga, rayon gazga 32 joyga murojaat qildik. Hech qaysisi o'rganib chiqqani yo'q. Faqatgina qayerga borsak bitta gap, vaziyat o'rganilyapti, o'rganib chiqamiz. 6 oydan buyon bizga bunaqa hali vaziyat bo'lmagan. Ana aholimiz 6 oydan beri qarovsiz kunlarni, sovuq kunlarni ko'rdik. Biron kishi yordam qo'lini cho'zgan yo'q. Yaqinda kelib Obod mahalla, Obod qishlog'ida bir qilingan ishlarimiz, devorlarimiz oqlandi, boshqa ishlarimiz qilingani yo'q. Xalqimiz o'zi hammasi mana bu yo'llarimizni ham o'zi qilgan, hammasini o'zi qilgan. Faqat umidimiz bitta yurtboshimizdan bizni gazimizni loyiha asosida ulab berishlarini so'raymiz. Mana mahallamiz ayollari, erkaklari birgalikda turibdi. Bularni aytaman, siz dardi ko'p. Faqat muammomiz gaz muammosi. Ulab berishlarini so'raymiz.